Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashning muhim tarmog'i chorvachilik sohasini qo'llab-quvvatlash. Resurs tejovchi texnologiyalarni keng qo'llash orqali go'sht, sut va tuxum ishlab chiqarish hajmini oshirish har kungidan ham dolzarb va ustuvor ahamiyat kasb etmoqda. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Chorvachilik qishloq xo'jaligining muhim tarmoqlaridan biri. Bu soha oilalar farovonligi va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda katta o'rin tutadi. Aholining kundalik iste'mol xarajatlarining 30%ini go'sht, sut va tuxum mahsulotlari tashkil etadi. Mamlakatimizda mazkur tarmoq rivojiga qaratilgan tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. So'nggi yillarda bir qator qarorlar e'lon qilinib, ularda belgilangan vazifalarning ijro mexanizmlari amaliyotga joriy etildi. Respublikamizda chorvachilikni rivojlantirish yuzasidan muhtaram yurtboshimiz tomonidan qabul qilinayotgan qarorlar o'zini samarasini berib kelmoqda. Shu jumladan chorvachilikni rivojlantirish, uni qo'llab-quvvatlash, moddiy ta'minotini ta'minlash to'g'risidagi qarorlar xalqimizni oziq-ovqat ehtiyojiga bo'lgan talabini qondirish yuzasidan qo'mitamiz tomonidan samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Respublikamizda 18 mingga yaqin chorvachilik fermerlari tashkil qilindi. Ularda qaramollar bo'lsoni 1,400,000 yakın. Bunlardaki koyu içkiler bu aslan 2,400,000 başka yetkizildi. Aynıysa çarvaçılık firmi kocalıklarımızda karamalçılıkların ruhajantırış esasi maksat kılıp bilgi yapalındı. 4 yıl 5 yıl aldıları Respublikamızda cami karamallarının 95% ahalı karamalıkta buladığın bu ise hazır iki gün gelip Respublikamızda cami karamallar bu aslanın 90% ahalı karamalıkta 10% chorvachilik xo'jaliklarimiz subyektlari tomonidan parvarish qilib kelinmoqda. Buning natijasida go'sht, sut, tuxum, baliq mahsulotlarini yetkazib berish deyarli 1-6 baravarga oshganligini mana o'zimiz ko'rib o'tiribmiz. Mamlakatimizda oxirgi 3 yilda chorvachilik bo'yicha chiqarilgan qarorlarga asosan 8 turdagi subsidiya va imtiyozli kreditlar ajratish yo'lga qo'yildi. Shu davrda chorvachilikka 15 trillion so'mdan ziyod kredit ajratilib, 4500 ga yaqin loyiha amalga oshirildi. Ma'lumki, dunyoda turli sabablarga ko'ra oziq-ovqat mahsulotlari narxi o'sib bormoqda. Bunday sharoitda ichki bozorda narx-navo barqarorligini ta'minlashning iqtisodiy chorasi oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirish va ishlab chiqarishni ko'paytirishdir. Shuningdek, sohada faoliyat olib borayotgan tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash ham muhim ahamiyat kasb etadi. Buning uchun joriy yilning fevral oyida qabul qilingan qaror bilan chorvachilik xo'jaliklariga go'shtning har bir kilogram uchun to'lanadigan subsidiya 2000 so'mdan 4000 so'mga, sutning har bir litri uchun 200 so'mdan 400 so'mga oshirildi. Olib kelinadigan qishloq xo'jaligi texnikasi barcha to'lovlardan ozod etildi. Sohaga 170 million dollar imtiyozli kredit liniyalari ochildi. Joriy yilni shu bugunga qadar fermer xo'jaliklarimizga 160 milliard so'mdan oshib subsidiyalar ajratildi. Bundan tashqari chetdan keltirilgan nasllik qaramollar hamda o'zida yetishtirilgan nasllik qaramollar uchun 20 milliarddan oshib subsidiyalar fermer xo'jaliklarimizga yetkazib berildi. Bu albatta fermer xo'jaligini iqtisodini ko'tarish bilan birga bu fermer xo'jaligida chorvachilik faoliyatini yanada kengaytirishga xizmat qiladigan mexanizmdir. 121 sonli qaror qabul qilindi. Bu qarorda shunaqangi chorvachilik rivojlantirish bo'yicha masalalar ko'rildiki, bu yillar davomida bunaqa masalalar ko'tarilmagan edi. Samarasi shundan iboratki, yuqori texnologiyalari shu fermalarda qo'llash, sut sog'ish ustanovkalari bilan ta'minlashda, ishchilari malakasini oshirishda, unga yaxshigina haq to'lashda, hozir hamma narsani texnika hal qiladi. Shu qarorda chet davlatlarda ishlab chiqarilganligi 5 yildan oshmagan texnikalarni ham sotib olish ko'zda tutilgan.
2022 yılda çorvaçılık ve uning tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha umumiy qiymati 9.7 trilyon so'mlik loyihalar amalga oshirilishi belgilangan. Shundan qoramolchilik yo'nalishida 697 ta, paxta to'qimachilik klasterlarida 105 ta, chorvachilik mahsulotlarini qayta ishlash bo'yicha 81 ta va omuqda yem ishlab chiqarish bo'yicha 27 ta loyihani amalga oshirish bo'yicha harakatlar boshlangan. Eng muhimi, yangi loyihalarni ishga tushirish natijasida qo'shimcha 85 ming tonna go'sht 180 ming tonna sut ishlab chiqariladi. Shuningdek, chorvachilikning barcha yo'nalishlari bo'yicha umumiy hisobda 160 ming nafarga yaqin yangi ish o'rinlari yaratiladi. Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumani respublikamizda eng ko'p chorvachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaliklari faoliyat olib boradigan hududlardan biri. Hozir biz tumanda joylashgan Promet sutchilikka va naslchilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaligidamiz. Xo'jalikning faoliyati, ishlab chiqarish quvvati va bu yerdagi jarayonlar bilan sizni yaqindan tanishtirmoqchimiz. Promet agrokorxonasida bugungi kunga 430 ta molimiz bor. 430 tadan ichida 220 ta sog'lom limonlarimiz bor. Qolgan ko'rayotgan joylarimiz bu yerda hammasi bug'oz mollar. Bug'oz mollar bu yerda tug'ib, sog'in bo'limiga o'tib ketadi. Buzoqlarga ajoyib individualni kletkalarga qo'yiladi. Va bu naslchilik guvohnomasini olingan naslchilik aslidan ko'rayotgan bo'lsangiz, hammasi Galstein zota. Galsin zotlari endi o'sha asosan o'sha sut yo'nalishidagi ixtisoslashgan fermalar uchun qulayroqda, to'g'rimi? O'sha sut ko'proq berishi bilan. Butun dunyoda sut berish bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Qancha ishchi mehnat qiladi fermada? Jarayonimizda 10 ta. Jarayonda 10 kishi doimiy ishtirok etadi-da? Doimiy ishtirok etadi. Molni parvarishlash uchun 10 nafar mehnat qilayotganingiz ham bu jarayonda malakasi yetarli, to'g'rimi? Mutaxassis ular. Bu molni qanday parvarishlash kerak, qaysi paytda ozuqasini berish kerak. Ularda bu bo'yicha bilimlar yetarli edi. Biz o'zi bu faoliyatni sut tovar fermasini 2019 yilda boshlaganmiz. 2019 yilda biz ham yangi bu sohaga kelganmizda Ukraina kompaniyasidan mutaxassislar kelib bizga o'rgatgan. O'sha veterinari bormi, zootexnik jarayonlari bormi? Sog'in zali davor qanaqa protsesslar jarayonlar to'g'ri kelishini bizga o'rgatgan. O'sha 10 ta odam deysa, o'sha 10 ta odamni biz ham endi o'zimizga nimamizni o'rgatib kelyapmiz. Ferma kooperatsiya usulida ham faoliyat olib boradi, to'g'rimi? Buqachalarni beramiz. Buqachalarni sotamiz. Ertaga ular katta bo'lgandan keyin biz obratni o'sha qo'shilgan go'shtini ham qaytib nimasini olamiz. Demak, o'sha kooperatsiya usuli asosan go'sht yo'nalishida olib borilar ekan. Talab shunga ko'proq bo'lyapti. Aholida o'z angus, semental zoti bizaga o'sha talab o'sha urug'dan qo'yib beringlar deb assimilyat qilib bersin deb o'shanga talab ko'proq bo'ladi. Endi bundan foydalanuvchi insonlar asosan shu hududda yashovchi insonlarmi? Nafaqat bu yerda, hozir qo'shin mahalladagilar ham bor. 5 kilometr nariyodan tanish bilishlari ham nimalar ham telefon qiladi, qilib beringlar deb urug'lantirib beringlar deb. Davolashi ham bor. Urug'lantirgandan keyin bir oydan keyin urug' ushaldim-ushalmadim uzik qilib beramiz. Hamma jarayon bor. Fermani o'zida. Hammasida. Bu talab nimaga ko'p bo'lsa, o'shani biz nimasini qilib beramiz. Yiliga qancha sut ishlab chiqariladi, deb? Biz har bir mol boshiga hisoblanadi, yiliga deganimiz. Mol o'zi 305 kun laktatsiya davri o'tiladi. O'sha laktatsiya davrida o'rtacha 10 tonna. Yem xashagimiz qancha sifatli bo'lsa, o'sha bizga sut miqdori ham oshib boraveradi. Komlaga yem xashak haqida gapirganingizda keling, mana shu tarkibini ko'raylik. Tarkibida nima bor mana shu ozuqani? Qarang, bu bug'oz mollariga ratsioni alohida beriladi. Sog'in mollarniki ham alohida beriladi. Bu yerga nimasi bilan farq qiladi endi ular? Endi ozuqasi bilan. Bu mollarimizga uncha ko'p sut bermaydi. Faqat bolasi nimasi bolasini parvarish uchun, parvarish uchun oziqlan beriladi. Bu yerda hozir silos bor, somoni bor va pistashrot beriladi. Sut beradigan mollar sut beradiganlarga u yerda kombikor miqdori ham ko'proq va nima bilan proteini bilan o'lchanadi. Qancha ko'p proteini bo'lsa, o'shancha ko'proq mollarimizga sut ham beriladi. Bu kunga 70 gektar yerimiz bor. O'sha yerda asosan makka bilan va tritikali rosh yetishtiramiz.
Lekin u bugun kunga juda kamroq, bu mol sotimizga ozgina ko'proq bo'lsa, biz u yerda da donli mahsulotlarni ham yetishtirardi. Makkaga o'xshagani, arpaga o'xshagan mahsulotlarni yetishtirsak, mana bu yem xashaklarimizga ancha o'zi sebistoyimizni pasayib ketardi. Pasaysa yem xashagimizga shuncha ko'proq bizada daromad ham oshadi va o'sha daromadni yana ko'proq rivojlantirishga qaratib. Fermani kengaytirish imkoniyati bo'ladi. Shu maqsad qilib qo'ydik. Yana 250 ta mol bosh sonaga fermani qurish, sog'in mollar uchun. Chorvador fermerlarning ham muhim ish qurollaridan biri bu o'sha texnikalarida ozuqa yetishtirishdan boshlab mollarni parvarishlash jarayonigacha o'sha texnikalar ishlatiladi-ku. Fermada texnikalar yetarlimi? Bu yerda yetarli o'zini. Qanday texnikalar ishlatiladi bu yerda? Bu aslında o'sha traktorlarimiz bor, traktorlar yem tarqatadi, go'ng tashiydigan, dalaga sharbatni tashib, sepib beradigan texnikalarimiz bor. Endi dalada o'zining texnikasi bor, hozir yildan yilga suv muammosi bo'lyapti. Uni hal qilish uchun bizaniki yerlarimizga yomg'irlatdi. Xudo xolasa, o'tgan yili biz oktyabr oyida o'rnatdik, shu yildan endi ko'ramiz. Natijasini. Mana shu soha vakili sifatida bir fikrlaringizni bilmoqchiman-da. Mana shu sohani yo'lga qo'yish mamlakatimizda imkoniyatlar berilyapti fermerlarga, kredit yo'nalishidami yoki subsidiyami, umuman qanday imkoniyatlar borligini siz ayta olasiz mana shu sohaga yangi kirib keluvchilar uchun? Shug'ullanish kerak bu bilan. Imkoniyatlar bor. Faqat uni hamma nima imkoniyatni to'g'ri foydalanib olish kerak. U yerdan boshlanadi. Yerdan biz to'g'ri foydalansak ko'proq unumdorli hosil olsak, shuncha nima yem xashaklarimiz arzonga tushadi. Qancha arzon tushsa, bizga shuncha ko'proq daromad keltiradi. Va o'tgan yildan boshlab prezident qarori bilan bizga yaxshi imkoniyatlar berilyapti, o'sha subsidiya. Oldin umuman yo'q edi bunaqa narsa. Birinchi marta berilyapti, u ham katta yordam beryapti. Siz ham foydalanyapsizmi shundan? Albatta, albatta. O'zi go'sht uchun beriladi, sut uchun beriladi. Keyin yangi texnikani sotib olsangiz, unga ham rastamochkazlar u yerdan subsidiya beriladi. Kooperatsiya qilsangiz, da, unda ham kredit ham kam foizli qilib beriladi. Demak, berilgan o'sha mablag'lar qasr ma'noda fermani kengaytirish uchun xizmat qiladi, to'g'rimi? Albatta, albatta. Bugungi kunda Jizzax viloyatining barcha toifadagi xo'jaliklarda qariyb 920 ming bosh qoramol, 2 million 200 mingdan ziyod qo'y echkilar boqiladi. Chorvachilikning yetakchi tarmog'i hisoblangan yirik va mayda shoxli mollarni parvarishlashdan kelayotgan daromad, muhimi oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga qo'shilayotgan hissa ham shunga yarasha. Bugungi kungacha chorvachilikning barcha tarmoqlari kesimida umumiy qiymati 269 milliard so'mlikdan ziyod 41 ta loyiha ishga tushirilgan. Mana bizning viloyatimizda bugungi kunda 1913 ta chorvachilik subyektlari faoliyat ko'rsatyapti. Shundan 478 tasi qaramolchilik bilan shug'ullanadi. 380 tasi qo'ychilik bilan shug'ullanadi. Bizning viloyatimizda chetdan olib kelingan naslli qaramollar qo'ychilik fermerlarimiz subsidiyalar olib, mana shu o'z faoliyatini yanada rivojlantirib, chora mahsulotlarini, mahsulot ishlab chiqarish hajmlarini ko'paytirib bormoqda. Mana oxirgi 2,5 yil mobaynida bizning viloyatimizga mana shu chetdan 19 ming bosh qaramollar hamda 26 ming bosh naslli qo'ylar kirib keldi. Mana shu natijasida chorva mol bosonlarimiz yildan yilga oshib boryapti. 2022 yilda 261 ming tonna go'sht, 685 ming tonna sut, 421 million dona tuxum yetishtiramiz hamda 55 ming tonna baliq yetishtirishni o'zi oldimizga maqsad qilib qo'yib olganmiz. Tasvirda ko'rayotganingiz Jizzax viloyatining Zomin tumanidagi Jizzax organik mas'uliyat cheklangan jamiyat. Qoramolchilik va qo'ychilik yo'nalishida go'sht va sut yetishtirishga ixtisoslashgan yirik agrar quvvat 2019 yildan boshlab Zomin tumani Chilonzor mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi mana shu maydonda go'sht va sut yetishtirishga ixtisoslashgan bino va inshootlarni barpo etib kelmoqda. Biz 2018 yilda prezidentimiz qarori bilan shu yerda ish boshladik. Mana xudo xolisi bu yil 2022 yil olib kelgan mollarimizning soni 4718 bosh edi. Mana hozir shu kunga kelib bizani olib kelgan mollarimizning soni 8345 ta yetdi. Bundan tashqari 2100 ta qo'y olib kelganmiz Dorper degan Avstraliyadan. Hozir shu kunga kelib 3000 ga yaqin bo'ldi qo'ylarimiz. Mollarimizning soni ko'paygandan keyin Zomin tumanidan 5700 gektar yer olganmiz, 4900 zarbdordan olganmiz. Mana shu kunga kelib yerlarimiz qariyb 12000 gektarga
yetti yerlerimizi. Hozirgi kunga kelib mana yerlerimiz, mollarimiz soni ko'paygandan keyin mana xudo xolisa anaqa sut mahsulot yetkazish korxonamizni o'zi qirib, qurib, bitirib tugatayapmiz. Xudo xolisa shu yilning oxiriga kelib topshiriladi. 23 yildan sut mahsuloti yetkazishni boshlaymiz. Undan tashqari mana xolodilnik, logistik sentr shunaqa narsalar ham quryapmiz. Maqsadimiz shu xalqimizga go'sht va sut mahsulotini arzon sifatli qilib yetkazish. Qoramolchilik sohasida go'sht va sut yetishtirish uchun nihoyatda mahsuldor hisoblangan Aberdeen Angus zoti haqida ikki og'iz. Tug'ilganda 45-50 kg tosh bosadigan, eng yiriklari esa 1.2-1.5 tonnagacha bo'ladigan mazkur zot dunyoning ko'plab mamlakatlarida, ayniqsa Amerika va Yevropa qit'alarida ko'plab boqiladi. Qayd etish kerak, Jizzax organik mas'uliyat cheklangan jamiyat bir vaqtning o'zida bo'rdoqchilikka ixtisoslashgan liniyasini ham ishga tushirgan bo'lib, bugungacha Avstraliyadan 2100 bosh doper zotli zotdor qo'ylarni olib kelib ko'paytirmoqda. Hozirda bolalash mavsumi davom etyapti. E'tiborli jihati bu zot qo'ydan aksariyat 2 ta, hatto 3 ta ham qo'zi olish mumkin. Hozirda mas'uliyati cheklangan jamiyatning ozuqa bazasini ko'paytirish, senaj va beda g'amlash ishlari davom etyapti. Yomg'irlatib sug'orish texnologiyasi joriy etilgani, lalmi maydonlarda xushxo'r va to'yimli beda, sermahsul arpa va makkajo'xori yetishtirish imkonini oshiradi. Yana bir muhim jihat, bugun mazkur loyihada 900 ga yaqin ish o'rinlari yaratilgan bo'lsa, yaqin istiqbolda sutni qayta ishlash liniyasini ishga tushishi, bu ayni mana shu joyning o'zida yana 2000 ga yaqin ish o'rni yaratiladi degani. Chorvachilikda birinchi masala oziqa bo'lsa, ikkinchisi naslchilik ishlari. Mana shu Jizzax organik chorvachilik klasterimiz bizga ilg'or yangi texnikalar bilan, shu yangi zotlar bilan mana shu viloyatimizda mana shuni orqasidan boshqa chorva fermerlarimiz ham buni olib borayotgan ishlarini ko'rib, ruhlanib, ulardan tajriba almashib, bizni viloyatimizda mana ketingi yillarda qarib 15 ta yaxshi zamonaviy usuldagi chorvachilik komplekslari qurib ishga tushirildi. 9 ta chorvachilik bo'rdoqchilik yo'nalishida, go'sht yo'nalishidagi 9 ta chorvachilik komplekslari ishga tushirildi. Bundan ko'rib ularda olib borayotgan ishlarini tajribasini seminar qilib ko'rsatdik. Bundan albatta chorvadorlarimiz shularda qilayotgan ishlardan o'rganib, o'zlarida ham mana Angus zotli chorva mollarini Mirzachul tumanimizga, Baxmal tumanimizga, G'allarol tumanlarimizda olib kelib, ularni ko'paytirmoqda. O'z navbatida viloyatda chorva mollari bosh sonlari o'sganini hisobga olib, o'tgan yilga nisbatan ozuqa ekin maydonlari 9.3 ming gektarga ko'paytirildi. Lalmi va yaylov yer uchastkalarida tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish uchun 64 ta tashabbuskorlar tanlanib, ularga zaxiradagi 4.7 ming gektar yer maydonlarini o'zlashtirish uchun ajratib berildi. Ha, chorvachilikning mahsuldor yo'nalishi hisoblangan qoramolchilik va bo'rdoqchilikka ixtisoslashadigan mazkur yirik quvvatlarni amalga oshirish orqali xalqimiz ehtiyojini qondirish, lo'nda aytganda, mamlakatimizda barcha islohotlar inson qadri uchun tamoyil asosida amalga oshirilayotganiga yorqin dalil bo'ladi. Mutaxassislarning hisob-kitoblariga ko'ra, 1 gektar maydon orqali 3 bosh nasldor qoramolni yil davomida parvarish qilsa bo'ladi. 18 tonna sut olish mumkin. Ammo ozuqabob ekinlarining urug'chiligi yo'lga qo'yilmasdan turib, bunga erishib bo'lmaydi. Sirdaryo viloyatidagi Sulton fermer xo'jaligi dalasida ozuqabob ekinlarining o'rim yig'im terimi boshlandi. Uning dalasida ekinlarning 4 xil turi joylashtirildi. 350 gektar maydon 2 mavsum ekilib, 2000 bosh naslli qoramol uchun sifatli oqsilga boy ozuqa bazasi jamg'arilmoqda. Bu xo'jalik ehtiyojlarini to'liq qoplay oladi va yuqori daromad kafolati hamdir. Sulton fermer xo'jaligi ko'p tarmoqli bo'lib, asosan chorvachilikka ixtisoslashgan. Xo'jalikka Daniya davlatidan nasllik qoramollar keltirilgan. Ichida yovvoyi no'xa, tritikal, arpa, soya anaqasi bor. O'shanda bizda bu sutni oqsil darajasini ko'paytirish uchun kerak bizga. Ko'rib turibsizlar, mana xudo xolasa hosilimiz yomon emas. 35 sentnerdan yuqori hosil olyapmiz. Bu yana bitta imkoniyatni beradi. Ikkinchi martasiga buni o'rniga hozir makkaj jo'xori ekamiz. Kamida 50-60 tonnadan makkaj jo'xori olamiz. O'shanda bizni 1 yillik hosilimiz 100 sentnerdan oshadi. Oldinlari 45-50 sentnerdan ko'p bo'lmagan. Mana xudo xolasa bu yilgi innovatsiya texnologiyalarini jalb qilganmiz. Shunda natijamiz 100 sentnerdan oshishi kerak mo'ljalimiz.
İstiqboldagi rejaga ko'ra viloyatda barcha toifadagi xo'jaliklarda qoramollar sonini 500 ming boshdan oshirish, go'sht ishlab chiqarishni 70 tonnadan oshirish, sut yetishtirishni 400 ming tonnaga ko'paytirish ko'zda tutilgan. Bunda chorvachilik ozuqa bazasini mustahkamlash ham nazarda tutilgan bo'lib, chorva ozuqa maydonlarini bosqichma-bosqich oshirib borish, ozuqabop ekinlarning serhosil navlarini ko'paytirish, yil davomida 2-3 marta hosil olish vazifasi belgilangan bo'lib, bu borada muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Jami 653 ta subyektda 47 mingdan oshiq qaramol mavjud bo'lib, bu qaramollarni oziqlantirish, to'liq ratsionli oziqlantirish uchun biz 7100 gektar aralig'i ekin ekilgan. Shu aralig'i ekinlar hisobiga 1 gektar yerdan 2 marta hosil olish mumkin. Buning natijasi har 1 gektar yerdan 10-12 tonna oziqa birligi olinadi. Buning hisobiga chorvachilik mahsulotlari ko'payishiga hamda mahsuldorliklarning oshishiga erishiladi. Aholi xonadonlaridagi mollarni boqish uchun ham qisman yetkazib bersa bo'ladi. Bugungi kunda hududlarda chorvachilikni taraqqiy ettirishda ilmiy yondashuv ham yaqqol sezilmoqda. Ya'ni nazariya bilan amaliyot uyg'unligi. Masalan, Xovos tumanida energo nasl chorva xo'jaligi yerlarida oraliq ekinlarni ekish va chorvachilikni rivojlantirish borasida Guliston Davlat universiteti olimlari bilan doimiy hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Zero qaysiki bir soha ilmga asoslangan bo'lsa, yuksak samara berishi amalda isbotlangan. Shartnoma tuzib, o'sha shartnoma asosida biz urug'ni ko'paytirish maqsadida 5 xil shartda urug' ekkanmiz. Bu yerda tritikalni 2 xil urug', tritikali addisi, tritikali armug'on 60, arpaning yaxshi navlari, keyin vika urug'ini, yana maqsar urug'ini ekkanmiz. Bu yil biz maqsad ekishimizdan maqsad mana shu yerda urug'ni ko'paytirib, kelgusi yilda tumanimizga, viloyatimizga shu urug'ni yetishtirib berish maqsadida shu ishlarni qilyapmiz. Chorvachilik sohasida fermer bo'lganimga 27 yil bo'ldi. Hozir solishtirish imkoniyati juda menda katta. Sababi ta'riflashga so'z yo'q darajada o'zgarishlar bo'ldi chorva sohasida. Ayniqsa mening tajribamdan kelib chiqadigan bo'lsa, chorvaga umuman e'tibor yo'q edi oldin. Subsidiya degan narsalar umuman bo'lmagandi. Bu nima? Chorvadorni qiziqtirish. Chorvadorni qiziqtirish shu sutga, go'shtga bo'lgan xalqimizni talabini qondirish. Arzonroq qilib yetishtirish, go'shtni sutni arzon qilib xalq dasturxoniga qo'yish. Shuning uchun bunaqa paytda faqat uxlamasdan ishlash kerak. Mahalliy hokimiyati boshliqlari chaqirib olib menga sani go'shting bilan sutingni paxta zavod bilan don mahsulotlariga topshirib bo'lmasa, undan ko'ra yig'ishtir paxta kesan, bug'doy kesan degan vaqtlar ham bo'lgan. Hozirgi kunda mol boqaman desang, yer kerak bo'lsa mana marhamat yer. Auksiondan bemalol olasiz. Bemalol olish mumkin, haligi hech qanaqa mahalliy hokimiyatni aralashuvisiz olish mumkin. Yana bitta muammoni aytayin, haligi valyuta muammosi bo'lardi. Konvertatsiyani, buyurtmani 1 yil kutaman. 1 milliard pulim yotadi masalan. Hozir 10 minut ertalabdan kechgacha zayafgani berib, valyutaga aylantirib, kerakli joyga kechgacha ulguramiz o'tkazishga. Bunaqa sharoitlar yo'q edi oldin. Ana endi hozir bo'lyapti shunaqa sharoitlarning hammasi. Bunga ham chorvadorlar labbay deb javob berib, mahsuldorlikni oshirish kerak. Shu imkoniyatlar sizning faoliyatingizni ham bir kengaytirishga xizmat qilyaptimi? Ishchi o'rinlari yaratilyapti. Masalan, 8 ta 10 ta o'rin, sog'uvchi kerak bo'ladi, sigirni bosh soni ko'payapti, mahsuldorlik oshyapti. Masalan, 500 ta sigir bo'lsa, endi bu yil kuzga borib 600 ta bo'ladi. Boshdan ko'payadi, mahsuldorlik ham oshadi. Masalan, har oyda, bir oyda 120 million har bir sutga 400 so'mdan subsidiya olamiz. Agar sigir soni yana ko'payadigan bo'lsa, sut ko'payadi, subsidiya bundan ham oshadi. Buni hammasini shu chorvani rivojlantirish, kengaytirish uchun sarflaymiz yana. Mana siz aytganda subsidiya bo'ladimi yoki o'sha pul aylanmasi bilan bog'liq holatlarmi, hammasi mana tizimlashtirilyapti. Bemalol amalga oshirish mumkin. Ana endi fermerlarni oldi, aynan chorvador fermerlarni oldi qanday vazifalar turibdiki, mana bugun siz aytayotgan 18-20 litr sut emas, 30 litrgacha olishga yo 35 litrgacha olish uchun nimalar qilish kerak? Ulardan nima talab etiladi fermerlardan? Birinchi oziqa baza bo'lishi kerak. Oziqa bazasi mustahkam bo'ladigan bo'lsa,
yette muamma kem buradı. O azıqa bazar mustahkem kılış için beledeki her bir gektar yerden aladigen hasıldarlıydı küçü etişimiz gerek. Gektarıdan 60 tonnadan kem silis olmasıgimiz gerek. 60 tonnamaz bizim yerlerimiz imkaniyatı 70-80 tonna geçe. Hazır ki Mekke uruhlarının imkaniyatı şuna kadar. Ki yana bir de dikoncasıya gəpirey. Koramalga yevri rümü caybilen kafirlengen ahir kereymez. Şarait yaratış gerek. Lekin oldin birinchi oziqqa bazani mustahkam qilib, undan keyin komfort ko'tish kerak. Bizdagilar oldin chiroyli qilib komfort qilib qo'yadi, oxirida hech vaqo yo'q. Shunaqa narsalar bo'lsa bo'lmaydi, u natija bo'lmaydi, ya natijaga erishilmaydi. Oziq ham bo'mbo'sh, yotadigan joy chiroyli, hammasi yaxshi, mol och. Bo'lmaydi unaqa narsalar. Chorva aholi uchun ham qo'shimcha daromad manbai. Respublikamizda mavjud 13,5 million bosh qoramollarning asosiy qismi 90% aholi xonadonlarida, 10% esa fermer xo'jaliklarida parvarishlanmoqda. O'z-o'zini band qilish istagidagi aholiga chorva mollarini berish mexanizmi, kooperatsiya tajribasi ham o'zini oqlayapti. Mahallaboy ishish tizimi orqali har bir xonadonga qoramollar tarqatish hamda ulardan qo'shimcha go'sht sut mahsulotlari ishlab chiqarish tizimi yo'lga qo'yilib, joriy yilning o'zida 249 ta kooperatsiyalar ishlatilishi belgilanib, hozirgi kunda 100 dan oshiq kooperatsiyalarimiz faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Tadbirkorlarda ham qiziqish katta, aholida ham qiziqish katta. Mol boqaman degan, fermani atrofida joylashgan aholiga ham o'sha mollarni tarqatib berib, ya'ni go'sht yo'nalishidagi mollarni tarqatib berib, sut yo'nalishidagi mollarni tarqatib berib, ertaga shulardan ishlab chiqqan mahsulotlarni qabul qilib olish, ularni qayta ishlash va shu atrofdagi supermarketlarga yoki bo'lmasa bog'chalarga yoki bo'lmasa bolnitsalarga shuni mahsulotlarini tarqatish bo'yicha qarorda ko'zda tutilgan. Ikkita tumanimizda shu amalga oshirilyapti, yo'lga qo'yganmiz. Bitta sut yo'nalishida, bitta go'sht yo'nalishida bu ishlar mana Quyichirchiq tumanida, undan keyin mana shu Yangiyo'l tumanida hozir mana shu yerda. Bugungi kunda mahallaba ishlash bo'yicha veterinariya xizmati tadbirlarini muvofiqlashtirib borish uchun respublika va hududlarda shtablar tashkil etildi. Mahallalardagi chorvachilik bilan shug'ullanuvchi xonadonlar soni va ularning faoliyat turi to'g'risidagi ma'lumotlarni o'z ichiga olgan mahallaning veterinariya xizmatlarini mahallabay va xonadonbay tartibida tashkil etish pasporti ishlab chiqildi. Shuningdek, ko'chma veterinariya xizmatlarini ko'rsatish servisi tashkil etilib, ular tomonidan profilaktik emlash tadbirlari, davolash profilaktika ishlari hamda sun'iy urug'lantirish bo'yicha xizmatlar mahallabay va ko'chabay usulda ommaviy ravishda olib borilmoqda. Veterinariya xizmatini mahallabay tashkil etish maqsadida 4800 nafar veterinariya mutaxassislari biriktirildi hamda tizimdagi mavjud 200 dan ortiq avtomashinalar maxsus jihozlanib jalb qilindi. 12 turdagi har xil vaksina emlamalarini olib kelib, ularni mavsumiy yil davomida emlashlar olib boriladi. Shu munosabat bilan hozirgi kunda nafaqat viloyatimizda, balki respublikada epizodik barqarorlik ta'minlangan. Shu jumladan biz erta bahorda qo'mitamiz tomonidan ishlab chiqilgan ko'rsatmaga asosan 90 kunlik dolzar emlash tadbirlari amalga oshirilishi rejasi topshirig'i bo'ldi. Mana shu 90 kun davomida viloyatimizda shu hayvonlar orasida uchraydigan xavfli yuqumli kasalliklarni 90%gacha biz emlash ishlarini qamrab olishimiz kerak. Mana hozir viloyatimizda 678 ta fermer yo'nalishidagi fermer xo'jaliklari bo'lsa, shundan 90 ming boshgacha nasllik hamda o'zimizning mahalliy hayvonlar parvarishlanadi. Nasllik hayvonlarni birinchi olib kelinganda, chetdan olib kelinganda biz tumanni hokimining qarori bilan 30 kunlik karantinga qo'yiladi. Shu karantin kunlarida, 30 kun karantin davrida biz o'zimizga mana shu tashqaridan xavfli yuqumli kasallikni kirib kelishi, ya'ni birtulyoz, tuberkulyoz kasalliklari kirib kelishi uchun ulardan qon namunalari va tuberkulyozatsiya o'tkazamiz. Undan tashqari yana mana shu kasallikka chalinmaslik uchun kuydirgi, oqsil kasalliklar ham emlanadi. Emlangandan keyin shu 25-30 kundan keyin buni o'zi o'sha karantin muddati chiqadi. Undan keyin o'shalarga umumiy poda turgan joyiga bemalol ularni paytapni joylashtirib boramiz. Tumanlarga 8tadan ishsiz aholidan assimilatorlar qabul qilyapmiz. Bir yilga qabul qilyapmiz
ular o'sha bir oy ishlagandan keyin o'tirib ular bilan suhbatlashib, tajribali ustoz shogird tamoyiliga asoslanib o'shalar berkitib qo'yganmiz. Asos ana assimilyatorlar bilan birgalikda. Mana chorvachilik ilmi tekshirish instituti bor. Undan tashqari veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish qo'mitasi tomonidan tuzilgan guruh kelib o'qityapti, ham attestatsiya olyapti. Yaqinda mana Turkiyadan kelgan mutaxassislar assimilyatorlarimizni Samarqand veterinariya institutida, Zangiotadagi filialida o'qish tashkil etildi. Shu yerda o'qityapmiz. Bu ham albatta mahsulotni ko'payishiga asos omillardan deb bilaman. Sababi agar zotli mol bo'lsa, 1 tonna 800 kg vesga ega bo'lsa, jaydari mol bo'lsa, ular 600 kg, 400 kg vesga ega bo'lyapti. Aholi, dehqon va fermer xo'jaliklaridagi chorva mollari naslini yaxshilashning yagona usuli sun'iy urug'lantirish tizimini yaxshi yo'lga qo'yishdir. Bu chorva mollarining mahsuldorligini oshirish, pravardida daromadni ko'paytirishga xizmat qiladi. Hududlardagi chorva nasl markazlari tomonidan fermer va aholi chorvasi uchun sun'iy urug'lantirish xizmatlari yo'lga qo'yilgan. Aholining moli tug'adigan bo'lsa, 40 kundan keyin suni urug'lantiriladi. Suni urug'lantirilgan jarayonda sut mahsuloti avvalambor ko'tariladi. Masalan, 4 litr oladi beradigan sigiriz, oling 8 litr berishi mumkin. Suni urug'lantirilganda jarayonda qanaqa? Chetdan keladigan mollarimiz bizni iqlimimizga moslashmaydi. Lekin bu yerga kelib moslashmasa, O'zbekistonga kelib o'sha molni jaydariga qo'yadigan bo'lsak, shu kundan keladigan urug'ni jaydari mollarga qo'yadigan bo'lsak, u bizni sharoitimizga, bizni iqlimimizga o'rganadi. Kasallik ham kamroq bo'ladi. Endi bu chetdan kelayotganda bizda ko'proq ulardan kelayotgan mollarda nektobakterioz, endometrit degan kasallik. Endometrit eng suni urug'lantirishga bog'liq bo'lganligi uchun ularda kamroq bo'ladi aholida. Olingan buzoqda vesida ham, rangida ham, zotida ham ancha o'zgarishlar katta bo'ladi. Yaxshi tomonga. Yaxshi tomonga. Lekin o'tda masalan qizil mol bo'ladigan bo'lsa, unga qora olib bo'lmaydi. U zot buzilishiga olib keladi. Qora olib molga galishtin qo'yilsa, bunda natija yaxshi bo'lmaydi. Natija agar rangi bir xil bo'lmaydigan bo'lsa, natija buzilib qoladi. Demak, mana shu jihatlarga ham e'tibor berish kerak. Agar qora ola bo'ladigan bo'lsa, unga galishtin qo'ysangiz yaxshiroq chiqadi, sifatliroq chiqadi. Qizil bo'ladigan, rasal qizil rangi bo'ladigan bo'lsa, unga simmental qo'ysangiz bo'ladi. Qorachadan keyin qop-qora bo'ladigan bo'lsa, unga angus qo'ysangiz u yana ham bir chiroyli bir zot chiqadi. O'zimizdan O'zbekistonda ishlab chiqarilgan aholini zot bilan ta'minlash, o'sha mollarni zotini yaxshilash bo'yicha assimilyator yo'nalishida ishlanyapti. Bizda o'zimiz Yangiyo'l tumanida 8 ta assimilyator olindi, yil 2022-ga. Mana xudo xolasa ishlashyapti. Azot bochka, chamadan, kateteri hamma anjomlarni berilgan. Mana shu buzoqlar ham o'sha sun'iy urug'lantirilgan bular. Bu buzoqlarni iqlimga, tashqi muhitga moslashish uchun ham qandaydir jarayonlar amalga oshiriladi. Albatta. Mana bu uskunamiz ventilyator bo'lib, bu kun isitishi jarayonida avtomatik ishga tushadi. Agar kun isib ketsa, mana bu turgan uskunamiz isigan sari bu ishlab ketaveradi avtomatik. Kun o'zini boyagi harorati bularga yetarli harorat bo'ladigan bo'lsa, u o'chadi. Demak, avtomatik tarzda mana shu ochiq maydonni ham sovutib berish mumkin. Bemalol sovutib bera oladi. Bu ham chet el texnologiyasimi? Endi bu o'zimizda ham ishlab chiqarilayotgani ham bor. Chetda ham ishlab chiqarayotgani ham bor. Bu Italiya texnologiyasi, O'zbekistonga kelib shu yerda joylashtirilgan. Bu yordam beradi. Naslchilik seleksiya ishlarining samaradorligini oshirish bo'yicha qilinayotgan ishlar raqamlariga to'xtalsak, joriy yilning yakuniga qadar aholi xonadonlari va fermer xo'jaliklarida parvarishlanayotgan 2 million 400 ming bosh sigir va tanalar sun'iy urug'lantirilib, zoti yaxshilangan qoramollar ulushi 62%ga yetkaziladi. Shu bilan birga chorva mollarini naslini yaxshilash bo'yicha jami 400 ta xo'jalik naslchilik toifasiga o'tkazilib, ularning soni 1814 taga yetkaziladi. Chorvachilik tarmog'ining asosiy muammosi bu ozuqa yem bazasining yetarli emasligi va aksariyat ozuqalarning import hisobiga olib kelinishi bilan izohlanadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining chorvachilikni yanada rivojlantirish va chorva ozuqa bazasini mustahkamlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan ozuqa yem muammolarini ham hal etishda davlatning ko'magi aniq belgilab berilmoqda. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan qabul qilingan qarorga asosan paxta va g'alla yetishtiruvchi subyektlar tomonidan 2 million gektar suvlardan yer maydonlarining 10%ga, ya'ni 206 ming gektar maydonga almashlab beda va oziqa ekinlari ekish
tizimi teşkil kılındı. Bu karar arkalı koşumça 2 milyon ton azıka birliği camgarış imkanatıya ege bulamız. Bu degeni Respublika'da yani koşumça 750 bin baş karamanlı bakış imkanatıya ege bulamız. Bunların teşkil kılış neticesinde Respublika boyunca 2 milyon 200 bin tonna süt, 400 bin tonnadan aşık göç mahsulatları yetkiziş imkanatıya ege bulamız. Bugün günde paxta tokmaçı klasterlarımız tamamından 32 tane paxta tokmaçı klasterlarımızda hazır günde 16 bin'den aşık karamallar parvaş kılınmaktı. Bundan taşkarı azıqa bazasını müstahkemleş maksatında cari yılın özüde 328'de subyekinde gidroponik usulda azıqa yetiştiriş təşkil kılındı. Bu degeni kəm meydanda kəm haracat hesabıya yukarı toyumlu çarı üçün zarur bulunan vitaminlerine bağlı azıqalar yetiştirilip göç ve sütünün tənnaqını pes etiriş üçün yollar əməlce aşılmaqdı. 1 min hektar yer Taşkent vilayetinde çorvaçılıkta berkitilgen. Şundan 51 min hektarı yaylov, tağaldı zonalar. 40 min hektarı biz azıqa ekemiz, sulu maydan. Mana şunu iki hissa hasıl darayını köpaytırış gerek. Biz aldırları 10 tonna, 12 tonna hasıl desek, o xursand bo'lardik. Bu juda katta yutuq edi. 10-12 tonna. Hozir 10-12 tonna ham hech narsa bo'lmay qoldi. Oziqa birlik. Yani mana hisoblab beraman. Bu yil targ'ibot qildik Turkiyani firmalarini. O'zimizda ham endi urug'chiliklar rivojlanyapti. Lekin Turkiyani ikkita firmasini urug'ini, Makkajo'xori urug'ini tumanlarda aylanib chiqib seminarlar o'tkazdik. Endi shunda 1 gektar yerdan 70 tonnagacha, 90 tonnagacha hosil olyapti-da. Shu fakt. Amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar, berilayotgan imtiyoz va imkoniyatlardan ko'zlangan maqsad chorvachilik tarmoqlarini yanada rivojlantirish, ularni moliyaviy qo'llab-quvvatlash, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, aholining tarmoqda yetishtiriladigan mahsulotlarga bo'lgan ehtiyojini qondirish pravardida esa inson turmushini yuksaltirib, hayot farovonligiga erishishdir.